Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 1-iyul, chorshanba, 2026-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Madamin akamni futbolka mahsulotlaridan Futbolka, short. ko'rsatamiz. Xullas, futbolka shortigida yosh bolachalarga 8 yosh, 4 yosh, 6 yosh. Ha, narxi 4 yosh, 6 yosh 8000 so'm, 10 000 so'm. 4 yosh 8000 so'm, 6 yosh 10 000 so'm. 4 yosh, 6 yosh ekan, kichkinasi 8000 so'm ekan, kattasi 10 000 so'm ekan. Materiali bambuk. Bambuk. Расцветка si 10 xildan oshiq. Ha. Ranglari. O'sha kichkinasi 8000 so'm, kattasi 10 000 so'm. Donaga ham, pachkaga ham shu narxdan, a? Shunaqami? Shunaqa. Telefon nomeringiz nechi? Telefon nomerimiz 91lik 91lik 682 682 78 78. 78 78 ga aloqaga chiqaverasizlar. Mana, har xili bor. Hop, bozorni manzili Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'ladi. Ertalab 3 da boshlanadi. Soat 3:00 da boshlanib, ertalab kunduzi 9 gacha bo'lyapti hozirgi vaqtda. Bozorga vaqtliroq kelaverasizlar. Заказ ham olaverasizmi, Madamin aka? Заказ ham olaveramiz. Заказ qilaverasizlar. Доставка qilaveramiz, jo'nataveramiz. Hisob kitobini shopir bilan qilib olaverasizlar yuklarni. Bo'ldi. Aloqaga chiqaverasizlar mana, bemalol, behijolat. Video yoqqan bo'lsa, laykni bosaverasizlar. Bularni ham narxi bir xil, a? Ular narxi, ha, mana shu birinchi qator shu 8000. Mana, 8000 so'm. Bu yerda расцветка larda yana ham bundan ham ko'p o'zi расцветка si. Расцветка si seroq, yana bor, yana chiqadi. Yana bor. Расцветка lar.